Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Taniqli qiziqchi Xandalak guruhining a'zosi Ortiq Sultonov og'ir judolikka uchradi. Bu haqda aniq.uz internet sayti xabar bermoqda. Uning otasi Qurbon Sultonov vafot etgan. Kanalimiz nomidan so'z ustasi Ortiq Sultonovga otasi Qurbon Sultonovning olamdan o'tgani munosabati bilan hamdardlik bildiramiz. Marhumning joylari jannatda bo'lib, oxiratlari obod bo'lsin.